Ko'chma do'konimizda bitta tayyori bor, bu yoqda qilinayotganlari bor. Ularni keyinroq ko'rsatishga harakat qilaman. Bugun obzor qilaman, to'liqroq qilib, videoni boshidan like bosib qo'yinglar, izoh yozinglar, fikringizni yozinglar. Yoqdi yoki yoqmadi, buni to'liq yoritishga harakat qilaman bugun. Men safar dedim, bolalar o'zlari buyurtma olib o'zlari qilyapti Farg'ona shahrida. Buni o'lchami telefonda gaplashganman, bolalar ishlamas ekan, ha bitta ekan. 5 metrga 4 metr. Bu yog'i 4, bu yog'i 5. Bolalar ancha yildan beri ishlaydi, fasadiga zo'r ishlov berishadi. Iloji boricha kamchilik ko'rinmaydigan, bilinmaydigan qilib qilishadi. Dizaynni ham bolalar maslahat qilib, mijoz o'zi bilan qanday nima xohlayapti, shunga qarab dizayn chiqarib berishadi. Mana bu temirlari keyinchalik bu yoqqa chapga naves qilgani foydalaniladi. Atrofini o'rab turib, svarka qilsa bo'laveradi yoki kiydirib turib, shurib bolt qatirib qo'yadi. Bu tomonga naves qilganda foydalaniladi. Buni fasadi tunika bond, oynalarni ko'ryapsizlar, mana shu alyumindan qilinadi. Utuplitali 3 qavat, steklavata bor, rulolli, ichida penoplast bor, oq penoplast po'kakdan bor va falga qilinadi ichkari tarafdan, ya'ni отделкаdan oldin 3 qavat bo'ladi. Tashqaridan qilinadigan steklavatamiz hali falgali yaltiroqli bo'ladi. Quyosh nurini biroz bo'lsa ham qaytaradi. Zo'r ishlov berishadi. Asosi shveler, bu yerda shveler, tepada shveler bor. O'rtaga endi 8 li profilni ishlatamiz. Stoykalari bruslardan, oldi orqa tomonda profili bo'ladi. Yana stoykasiga deformatsiya 0, hech qayerga qiyshaymaydi. 10 marta ko'tarib tushirgani kafolat beramiz buni. Yana atrofini bir aylanaman. Ko'rasizlar. Bu tomondan menimcha yana xizmat ko'rsatadi, bu tomondan ham xizmat ko'rsatadi. Buni endi ko'p qilganman, buni bolalardan so'ramadim, qanday nima qilishyapsan deb. Odatda bu bir tarafida marojna, gaz suvlar uchun bo'ladi. Bir tarafida esa bu fast food uchun qilinyapti ekan. Nimalardir priborlar qo'yib mijozlarga pardacha qiladi bu yerdan. Oynalari buniki yana bir ma'lumot berib qo'ying. 4 ta qilinibdi. Buni fasadi ishlovi ko'p, bejirim bo'lgani uchun, oynalari bo'lim-bo'lim bo'lib ketgani uchun odatdagidan ko'ra qimmatroq bo'ladi. Taxminan 50 millionga borib qoladi. 5 ga to'rlarimiz o'zi oldi, kattagina oyna, boshqa videolarimizni ham ko'ringlar, shularga o'xshagan bo'lsa 45 million atrofida 5 ga to'rlari. Buni 30 millionga ham qilish mumkin. Qo'lni ichida qilib qilsa 30 millionga ham bitadi. Lekin biz faqat qimmat ish olamiz, yaxshi ish olamiz. Mijozlar 30-40 yil ishlatsin deb 1000 kilometrgacha oynalar bilan, hamma yo'q bilan ketishiga kafolat beramiz. Nimadir bo'lsa, borib qilib beramiz. Patoloy tushsa, devor tushsa, poli yoki oynalar sinadigan bo'lsa, 1000 kilometr ichida borib ta'mirlab beramiz, lekin unaqasi bo'lmagan. Ichkarilarni ko'rsataman endi. Poltaxta qilamiz, poltaxtadan keyin linoleum qilamiz. Poltaxt o'zingizlar yaxshi bilasizlar, umri juda ham uzoq. Uni faneradan qilish ham mumkin. Misol, poliga 6 million, linoleumga 1,5-2 million ketadigan bo'lsa, 1,5 million. 7-8 million xarajat bo'lib ketadi poliga. Buni oddiy laminat faneradan qilsa ham bo'ladi. Linoleum narxida bo'ladi u, arzonroq bo'ladi, lekin umri uzoq bo'lmaydi uni. O'zingizlar yaxshi bilasizlar, bir marta suv tushsa, buning ichida endi fast food bo'lgandan keyin suv bo'ladi, nam tushadi, po'choqlar tushadi. Misol, ho'l ular ham. Ular sekin-sekin polni chiritib yuborishadi, pol uqalanib ketadi. Do'konimizning eng tagida ham, mana shunday tagida tunuka bor. Yerdan zax o'tmasligi uchun. Buni hech kim qilmaydi, unaqa narsa tushunmaydi ham nima uchun qilinadi. Men ko'ryapti menimcha. Ko'rdinglar? Yerdan zax o'tmaslikka u yordam beradi. Elektromontaj mijoz so'ragan joyga qilinadi. Menimcha bu konditsionerga bo'lsa kerak. Maytga cho'chib qo'yib oladi mijozni o'zi. Turbadan kabel olib o'tilib. Menimcha mijoz bu yerga so'ragan bo'lardi ham. Priborlari shu yerda bo'lsa kerak. Bu tarafda ham bo'ladigan. Ko'proq qo'yilibdi bunga. Endi pulchatirga keladigan bo'lsak, chiroq yoqadiganiga. Bitta bilan ichkaridagi yorug'lik
yoqiladi. Ikkinchisi bilan tashqaridagi yorug'lik qo'yish mumkin xolasa. Biz tomdan chiqarib qo'yamiz. Tashqariga ham misol qandaydir lampalar, kabelli yonadiganlar qo'yadi. Shundan foydalanish mumkin. Bular ham mexanizmli qilinadi. 2019-yildan beri qilamiz do'kon. Juda ham ko'p qilganmiz. Samarqandda filialimiz bor. Toshkentda filialimiz 1 yil ishladi xolos, u yer qoplamadi. Ijaralar qimmat, bolalarning shaqi qimmat bo'lib ketdi. Farg'ona asosiy ofisimiz. Har xil o'lchamda qilganmiz. Naryoqda qilinayotgani adashmasam 3 ga 2, bittasi 8 ga 4 qilinyapti. Narxlari har xil. Eng kattasi 12 metrgacha qilganmiz. 12 metr juda ham ko'p qildik. 12 ga 4 qilganmiz. 12 ga 4 qilishimiz sababi bitta ko'tarib tushirganda, misol mashinaga sig'adi. Plashatka mashinalarga sig'adi, katta mashinalarga. Undan kattaroq bo'lsa 13 metr qilsa ham bo'ladi. Unda ham deformatsiya bo'lmaydi, chunki biz shivellardan qilamiz. Mana bu joylarni qilib, buni ham qo'shimcha menimcha to'liq hisobiga bo'lsa kerak. Bolalar qo'yib berishibdi. Mana bu ezilmaydi. Ko'chirma do'konchilar ham bor, sizlar uchun ham ideya bu. Shu. Mijoz xohlagan rangdan foydalaniladi. Lilonimda endi o'zimiz tanlab beramiz. Odatda shulari chiroyli bo'ladi. Mijozlarimiz oxirgi paytlarda shunaqa qolyapti. 2-3 yildan beri shunaqa bo'lib qo'yib beryapmiz. Bundan sal ochirog'i bor, sal to'qrog'i bor. Mijozlarimiz odatda anaqa mebel rangdan so'raydi. Mebel rang tavsiya qilmayman. Chunki unda tashqaridan odam kiradi, ishlaydi, pastdan chiqib turiladi. Oyoqingizda bilinib qoladi, chang. Bunda bilinmaydi, tuproq. Misol oyog'im tagida chang bor hozir. Bu rangning hisobiga bu oyoqdagi changlar unchalik bilinmaydi. Buni qaranglar, e'tibor bersanglar ko'rinadi. Agar mebel rang bo'ladigan bo'lsa, oyog'ingizda bilinib qoladi. Fasada dekor plast. Patolog dekor plast. Lampochkasini mijoz o'zi qo'ydirib oladi. Uchochida ulatayotgan paytda, chunki lampochka qo'ymasligimiz sababi bu oddiy. 30 ming 50 mingdan beradigan narsa, lekin boshda muammo bo'lgan. Shuni hisobiga birinchi 10 ta do'kondan keyin qilmay qo'yganmiz. Kimgadir dumaloq qo'ysa, to'rtburchak qo'ymabsan, to'rtburchak qo'ysa, uzunchoq qo'ymabsan, uzunchoq qo'ysa, osilib turadigan qo'ymabsan deb muammo bo'lgani uchun lampasini mijozlarda o'ziga qoldirganmiz. Lampa qatirlagan joylar ko'rsatiladi. Yana bitta ideya. Mana bu chiziqlar turibdi, ko'rgan bo'lsanglar mana. Bu yerlarda reka bor degani, har biriga chizib chiqamiz, qayerda reka bo'lsa. Bu polda bor bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, eng tepadagi 6-chisi. Qachondir biz do'kon topshirganimizdan keyin devorga nimadir qatiradigan bo'lsa, shundan liniya olib oladi. Bu ham ko'chma do'kon qiladiganlar uchun ideya. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, telefon raqamimizni qoldiramiz. Telegram, Instagramda ham ko'ringlar, Nurli uylar. Telegramda ham Nurli uylar. Tajriba yetarli bolalarda. Va umuman aralashmay qo'yganman, bolalar o'zlari buyurtma oladi. Qanaqa narsa kerak bo'lsa, buyurtma qilishadi, olib kelib berishadi. Bolalar yig'ib, chiroyli qilib mijozlarni xursand qilishadi. Sizlarga ham kerak bo'lsa, telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar. Narxlar biroz qimmat, buni yaxshi bilaman. Lekin Tiko bilan Cobalt farqi bor. Xuddi shunaqa narsa bu ham. Qimmatroq narsa, uzoqroq xizmat qiladi. Bu yil yozda 2 ta holat bo'ldi. Olib kelingan, ichi issiq bo'lib ketgan deydi. 5 million arzoniga tushgan, bizdan ko'ra solishtirgan narxni. Lekin ichida tur bo'lmagan. Ichini ochsak, ichini ko'rlachi nimadir qilib beringlar dedi. Ichini ochilganda bir dona pelaplast qo'yib qo'yilgan. Narxini tushirish uchun-da. Endi poli-yu. Poli ham o'zi faneradan qilingan ekan. Linoleumning narxida fanera, lekin bizda bundayda penoplast, tunika bor, pol taxta bor, lagalar bor. Shularning hisobiga tabiiy narxi ko'tarilib ketadi. Misol linoleum bilan buni tagidagi tunikani narxi o'zi uni olib tashadigan, qo'yiladigan bo'lsa, faneraning narxidan qimmat o'zi. Biz plus pol taxta qo'yganimiz hisobiga narxlar ko'tarilib ketadi. Utepleniya qalin bo'lgani hisobiga narxlar ko'tarilib ketadi. Menimcha tunikalar 37lik yo 35lik.
Mana bu mebel rangdagilar 40lik. Bu 1 metri xomi, tayyorlanmaganini o'zi 120 ming so'm, 130 ming so'm atrofida. Mebel rang juda ham qimmat rang. Shuni hisobiga narxlarga o'talik bitardim. Misol mebel rangda oddiyroqdan qilsa ham bo'ladi. Lekin bu mana bunday joziba bermaydi. Shuning uchun bizga ishlar yo'qdi, sifati yo'qdi, qimmat bo'lsa ham deydigan odamlarga qilamiz. Qo'lda uchira qilib bering deydiganlar ham bor. Misol oddiyroq qilinglar, polini fanera qilinglar, tagiga tunika qo'ymanglar, utubretilni penoplast o'zini qo'yinglar yoki steklovatani o'zini qo'yinglar, tunikalarda yupqa arzondan qilinglar deydiganlarga biz ish tayyorlab bermaymiz. Faqat sifatli, chiroyli, uzoq yillar xizmat qiladi. Boboda men olamdan o'tib ketadigan bo'lsam yoki qariydigan bo'lsam, farzandlarimdan foydalansin ertaga 10 marta qaqadir ko'chirishga to'g'ri kelib bo'lsa, hech narsa bo'lmasin deydigan odamlargagina qilamiz xolos. Sizlarga ham shunaqa ko'chma do'konlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar.